texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilish ayniqsa siqilgan yoki suyultirilgan gazdan foydalanishda doimo hushyorlikni yoddan chiqarmaslik o'zimiz va atrofdagilarni favqulodda holatlarga tushib qolishdan saqlaydi afsuski mana shu omillarga tegishli tartibda amal qilmaslik kogonlik 2 nafar fuqaroning hayotni erta tark etishiga sabab bo'ldi ko'gon tumani hududidan o'tuvchi a 380 avtomobil yo'lining buxoro g'izor Dino yo'nalishida avtomobilga o'rnatilgan siqilgan gaz baloni yorilgan voqea sabablari tahlil qilinganda gaz 24 furgon rusumli 1988 yilda ishlab chiqarilgan sariq rangli avtomobilga o'rnatilgan ikkita 50 litr hajmli siqilgan gaz balonlarining bittasida yorilish sodir bo'lgan oqibatda gaz 24 furgon avtomashinasidagi haydovchi va yo'lovchi sifatida borayotgan fuqaro voqea joyida halok bo'lgan gaz 24 furgonning gaz baloni yorilish oqibatida 2 nafar fuqarolar halok bo'lish holatlari kuzatilgan hozirda o'sha yorilish sabablariga birlamchi ma'lumotga ko'ra yorilish sabablari gaz bosimining haddan ziyod bo'lganligi taxmin qilinmoqda voqea joyida yong'in sodir bo'lmagan hodisa joyiga shu vaqtning o'zida barcha kuch va tuzilmalar safarbar etilgan hozirda holat yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda